O'qish va sportda yuqori marralarga intilishga va a'lo baholarga o'qishga va'da beraman. Va'da beramiz. Vatan tarixini o'rganishga, Vatanim ozodligi va mustaqilligini himoya qilish yo'lida kurashgan ajdodlarimizni xotirlash va qadrlashga va'da beraman. Va'da beramiz. Zavqini yaratding bir bor, o'zing yagonasan, zo'r chiroying bor. Baxt to'la gul vatan O'zbekistonsan. Bayrog'ing boshingda hilpirar, porlagay istiqlol mash'ali. Bayrog'ing boshingda hilpirar. Viloyatda faol ishtirok etib, sportning tosh ko'tarish musobaqasida 3-o'rinni egallagani uchun ushbu diplom bilan To'rboyev Xursandbek 10 A sinf o'quvchisi taqdirlanadi. Xuddi shunaqa diplom bilan 2-o'rinni egallagani uchun Zulfiddinov Shohjahon taqdirlanadi. 1-o'rinni egallaganligi uchun Nosiraliyev Shohriyor tabriklaymiz. Hop, endi gaz niqoblar va terini saqlash, himoya qilish vositasidan 3-o'rinni egallagan Toshmirzayev Din Muhammad tabriklaymiz. 3-o'rinni. 2-o'rin bilan Sobirjon va nihoyat 1-o'rinni egallagan Suyunov Solijon. O'zbekning askari, Humo qush, oy yulduz yaltirar.